Man sizlarga solib beray. Xohlasanglar, ko'ngilli bo'lsa, bitta so'rab ko'ringlar. Mana buningiz nima ekan deyapman-da. Usta, pul qo'shsam, shu chiroyliroqdan olsam bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Mana buningiz 375 proba ekan. Nima bo'ladi, arzon bo'ladi. 375 probada. 583 emasda, tushundingizmi? 585 proba emasda, o'z rangidan g'alatiroq turibmi? Xo'p, mana bu 577, 577. Sotishga keldilar, baribir to'g'rimi? Нормально, mana hozir o'zi olib qolaylik, boshqa yuramizmi? O'zim olib qolaman, hozir ko'rsataman sizlarga. Konkretно ya'ni qilib ko'rsataman. Chiroyli olib qolamiz imkon qadar. Mana sal qo'shib olib qolaylik, boshqacha yuraylik. Hop. Undan so'ra, undan so'ra. Mana sizlar uchun maxsus ko'zlarimni chiqarib ko'rib turasiz, olib beraman. Qarang, 520 chiqyapti liz. Prujina bilan tosh chiqadi ichidan, ko'rdingizmi? O'zingizga olib turasiz, men kerak emas. 1 million 120 ming so'mdan 5 million 825 ming, 5 million 850 ming buningizni qilib beraman. Hammangizni o'zini. Ha, buningizni 5 million 9 qiladi. Yo, o'zi realniy urib beraman, og'ayni. To'g'risi, hech kimga urmadim bugun 20 dan. Sizga urib berdim. 1.52. Men buni ko'ziga ham minus qilmayman mayli. Nima ko'zimi? Oddiy ko'zda, yo'q, oddiy tilla emas buningizni ko'zi. Buningizga 1 million 100 ming qilib beraman, og'ay. 1 million 100 ga 5 million qancha qildim? 850 dedimmi? Mana xo'p. To'g'irlab beraman 7 xil sizga. O'shani 50 ming qo'shib o'tgan bo'laman. Mana bu 375 probada, tushundingizmi? Probasi past bo'lsa ham balandroq qilib beraman o'zi. O'zinglar qanday bo'ladi? Kerakmi sizga? Uzuk kerakmi? Bitta hammasini ko'rsatib yo'qsa. Vitrinamizda bor, hozir ko'rsatamiz. Mana kerakmi? Yo'q, kerak emas. Ko'zi ham kerak emas, boshqasi ham kerak emas. Просто Musor. Musor tashlab olaman baribir. ko'rsatsa nima qiladi? Ya kerak. Musor tashlab olaman baribir. Buni eritib nima qilasizlar? Ha.